Ertaga uyingizga sovchi jo'natmoqchiman. Tushundingizmi? Cho'zilib yuravermayman unaqa. Indamasa ja erkalab ketdingiz, qizlarga qaraysiz mo'ltillab. Bugundan boshlab qizlar siz uchun umuman yo'q, tushundingizmi? Men bu qizlarga qarayotgan ko'zlaringizni o'yib olaman. Voy baxshi, o'ylasang o'ymagin, tushundingmi? Menga gapirmagin san. Jonimga tegib ketding. Shu qizlarga emas, sanga qaramayman. Ko'zimga ko'rinmagin. Jambi, ko'zingga ko'rinaveradi. Voy, qanaqa sovchi? Sovchi pochi demagin. San jinnimisan? San borib chiq, o'zingni o'qitib olgin. Sani ichinggachi ajina kirib qolgan. Ajin. Ajina hamchi ichingga kirmaydi. Qo'rqadi sandan. Gapirmagin menga. O'z mani nervimni yiqib qo'yding. Ko'rgan odam jinni deb o'ylaydi. Qo'yib qo'yaveraman. Yalmog'iz. Nervimni yiqib tashlading. Bo'ldi. Yo'qolgin. Sovchi jo'nataman, vassalom. Bormasin, bormasin. Sani uyingdagilar ham katta yalmog'iz bo'lishadi. Tushundingmi? Boradi sovchi, boradi. Bor! Yalmog'iz! Boradi.